Assalomu alaykum, Umid Rashidov kanali kuzatuvchilari va xonadoniga mana shunaqa ko'rib turganingizdek chiroyli fasadlar qildirmoqchi va qanaqa fasonni tanlasam ekan deb izlab yurgan akalarimizga chiroyli bugun yangiligimiz bor. Ro'zai Ramazon kirib kelishiga ham atigi 2 kun qoldi va bu videomiz chiqqanda esa bir kun qoladi. O'rtoqlar, mana shu Ro'zai Ramazonda fasadlar uchun гибкий камень qiladigan usta akalarimiz, ishlab chiqaruvchi sex rahbarlari kelishilgan holatda xalqimizga bir ozroq yordamimiz tegsin, savob bo'lsin deb ustalar bilan kelishgan holatda chiroyli aksiyalar berishyapti. Bu aksiyalardan quruq qolmaslik uchun esa bu videoni oxirigacha ko'ring. Hozir bu ko'rib turgan xonadoningiz Surxondaryo viloyati, Sariosiyo, Sharq yulduzi mahallasida qilinayotgan ikki xil fasondagi гибкий камень mahsulotlardan mana shu fasadlarimiz bitkazilyapti. Sizlarga esa bugun mana shularni narx navosi qanchadan qilingani haqida yoritib beramiz va bundan keyingi 15 ta xonadonga Ramazon aksiyasi tartiblari haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Siz esa bir dona layk bosib, bu videoni oxirigacha ko'rishingiz mumkin. Xonadonimizda ichkari tomoniga o'tdik. Ko'rgan bo'lsangiz, tashqari boshqacha fason, ichkari esa oq fasonda qilingan. Hozir nima uchun bunaqa ikki xil fason bu yerda tanlangan? To'liq ma'lumotda To'lqin akamiz o'zi beradi. O'zlari ham shu yerda ustalarni oldida tushuntirib, yana заявка lar berishyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Umidjon, yaxshimisiz, bormisiz, yaxshi yetib Rahmat. keldingizmi? Siz yaxshimisiz? Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari hamda kuzatib boruvchilar. Mana, hammalaringizni bu kirib kelayotgan, mana, yaqin fursatlarda, bir kun qoldi, bir kun, 1,5 kun qoldi ro'za Ramazon oyiga. Hammalaringizni mana shu kirib kelgan ro'za oyi bilan muborakbod etamiz. Mana, bugun Sariosiyo tumaniga keldik. Bu yerda bu uyimizni har doimgidek shu гибкий камень mahsulotlarimiz bilan fasadlarini qilib beryapmiz. Bitishiga mana bugun, erta bitib qoladi, xudo xohlasa, ozgina ish qolgan. Bayramga. Ha, Sariosiyo tumani, Sharq yulduzi Yulduzi. mahallasidamiz. Bu uyimiz, Umidjon, bu ichkari, mana, darvozaxonadan kirganda ichkari tomoni полный oq va qora ranglarda ishlandi. Xonadon egalari shuni tanlashgan. Xonadon egalari shuni tanlashdi. Ko'cha qismlarini esa 3D fasonda, uch xil rangda ishlab berdik: oq, серый, qora ranglarda. Uni ham ko'rsatib o'tamiz hali. Общий nechi kvadrat bo'ldi Bu xonadon? Общий uyimiz 280 kvadrat bo'lgan. Xuddi mana ko'rsatib o'tib ketding, mana bunda штукатурка bo'lgani. Ha, mana bunda Bitta штукатурка ko'rsatib o'tib ketsangiz штукатурка bo'ladi. holatda turgan edi. Штукатурка dan keyin hamma mahsulotlarni o'zimiz olib kelib, mana shunday holatga keltirib berdik uyni. Ha. O'rtoqlar, ha, hozir bir narsani kiritib o'tib ketayin. Har gal aytaman, yana so'rashadi. Bu fasad turini xuddi mana shunaqa штукатурка ni ustidan qilsa ham bo'ladi. Keyin xom g'isht bilan terilgan xonadonga ham bo'ladi, poxsa bilan qilinganiga ham. Hozirgi zamonda eng ko'p terilayotgan va ishlatilayotgan mahsulot газоблок, пеноблок. Пеноблок, шлакоблок. Xullas, mana shu yerda bundan tashqari barcha devorlar, pishgan g'isht hamma devorlarga ketaveradi. Bo'laveradi, ha. Ha, shuni ham eslatib o'tib ketaylik. Shunday. Пеноблок ka o'zlari sizga plyus tomoni кафельный клей sini ham tortishadi, setkani ham tortishadi, ustidan обой ni ham qilib berishadi sizga. Shunday. Mana bunaqa штукатурка ga 30 mingdan ustaga kvadratiga berish, yana qo'shimcha sement, qum, o'sha narsalar sizga plyusga qoladi. Shunday. Xo'sh, bu fasadimizga keladigan bo'lsak, marhamat. Bu fasadimiz shu har doimgi ko'rsatib o'tadigan гибкий камень mahsulotimiz, shu мрамор toshlardan tashkil topgan, стекло, o'zini maxsus клей laklari bilan ishlanadi. Цоколь lar esa kafel bo'lgan bu uyimizda. Agar xohlashsa, kafel qildirmasa и Ha, shuni kafel o'zidan ham qilsa bo'ladi. qildirmaymiz deyishgan xonadonlarimiz bor. Hozir bundan keyingi uyimiz Dinoda bo'lyapti. Xuddi o'sha uyimizni цоколь larini ham shundan qilib berganmiz. Uni ham ko'rsatib o'tamiz videomiz davomida. Bu yerda endi xonadon egalari kafel tanlashdi, kafel berishdi. Mana, ustalar ishlayapti bu yerda ham. Клиент всегда Ha, прав. shunday. Ixtiyoriyda, цоколь nima qilish ixtiyoriy. Nechi kvadrat bo'ldi dedik? Bu 280 kvadratlik uyimiz. 280 kvadrat bo'ldi. Xudo xohlasa, endi ertaga nasib ustalar bitirib qaytishadi uyga, Qiziriqqa, bu yer Sariosiyo. Bu yer nechi puldan qilingan? Bu yer, bu uyimiz, Umidjon, yangi yilda, eslasangiz, aksiya beruvdik. Yangi yilda berilgan aksiyaga olingan uy, aksiyaga qatnashgan akamiz shu yangi yildan oldin заявка berishgan. Shundan beri kelib, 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 mana vaqti keldi, endi bitirib beryapmiz. O'zi har yili, bilsangiz, shu Ramazon, yangi yilda aksiya beramiz. Udumga aylanib qolgan. Endi bu yilgi Ramazonda beradigan aksiyamizda ham ja o'zimizni ham uncha qiynamagan holda bermoqchimiz. Endi hammaga ham nima emas, bir yaxshi bo'lsin deb. Shu yangi yilda 80 berganmiz. Yangi yilda bergan aksiyamizni bizni homiylarimiz ham bizga aksiya bergani uchun berganmiz. Endi bu Ramazonga ham yana ham o'zimiz maslahat qildik. Yana shu 80 ming so'mdan beramiz. Muddatiga keladigan bo'lsak, endi bu gal sal boshqacharoq qilib bermoqchimiz. Mana ertandan, ertangi 18 fevraldan boshlab aksiyamiz davom etib boshlanadi. 80 ming so'mdan. Faqat bu aksiyamizda uylar soni chegaralangan. Birinchi chiqqan 15 ta uyimizga aksiya beramiz. 15 ta. 15 ta xonadon bemalol aksiya narxidan foydalanib qilish mumkin. Lekin Ramazon oyiga, ro'za oyiga 15 ta uyga aksiya beramiz. Xudo xohlasa. Endi shu ro'za oyining oxirigacha ketaveradi. Endi может, bir haftada, 10 kunda to'lib qolish ehtimoli ham yo'q emas. Mumkin, ha. Bir Может, kunda ham to'lmay bo'lishi. qolishi ham mumkin. Lekin ana shu narsani ham keyin shu olinayotgan uylarimizda hammasini ro'yxatini yoritib borishimiz kerak. Bo'lmasa shunday qilaylik, masalan, ertadan заявка berib, уже заказ qilganlarni ro'yxatini qilib ketsangizda, o'sha 5 15 ta insonni списка sini qilib, bitta Списка sini keyingi ko'rsatib videoda o'tamiz. ko'rsatib Ko'rsatib o'tamiz. o'tamiz. Shunaqa shubha ham bo'lishi mumkin-da, masalan, bular o'zlari 15 ta deb 20 ta ham olyapti, 30 ta ham Yo'q, olyapti deyish 20 ta mumkin. olib yotibdi desa mayli-yu, lekin 5 taga bular aksiyani tugatib yubordi deyishlari Ha, ham 5 taga mumkin-da. tugatib yubordi deyishi ham mumkin. Shunday O'shanisi ham bo'lmasligi uchun hozir shu fikr keldi. Shuni keyingi videolarimizda xohlang bitta bo'lsin, xohlang 5 ta olgan bo'laylik, xohlang 10 ta olgan bo'laylik, shuni ochiq-sochiq ko'rsatib boramiz. Bo'ldi, Xudo u ham xohlasa. yaxshi. Keyin ham yana o'rtoqlar, mana kommentariyadan chiqarib qo'yaman. Juda ko'plab insonlar bizga murojaat qilib kommentariyalarda yozgani uchun va har yilgi an'anani Shunday. davom ettirgan holatda bu aksiyani Shunday. beryapmiz. Mana kommentariyani ham chiqarib qo'yaman. O'zlarimizga yozib aksiya beringizlar. Xudo xohlasa 5 ming, 10 mingdan bo'lsa ham kvadratiga, 200 kvadratga 1 million so'm pul bo'ladi. Shunday, shunday. Yoki 2 million so'm 10 mingdan разница qilsa ham pul 10 bo'ladi. Mingda eng kam, maksimal 10 ming разница beradi. 2 million 150 so'mda. 200 kvadratda 1,5 2 million degani. Xuddi 1,5 shu 2 uchun million bilan boshqa ishlarni qilib olsa bo'ladi. Foydalanib olsalaringiz bo'ladi. O'rtoqlar, xonadonga endi bitta baho beramiz. Men kadrlarda qo'yib boraman. Denovdagi xonadonimiz nechi kvadrat u? Denovdagi xonadonimiz 211 kvadrat. Ha, u ham katta uy. Bu uyimiz ham nasib bugun успеть qilsa tugatadi, bo'lmasa ertaga обязательно tugatib, ular ham qaytadi. Chunki hamma ustalarimiz mana shu ro'za boshlanishiga taqab ishlab kelyapti. U aksiyada tushganmi u ham yoki Bu uyimiz aksiya emas. Aksiya emas, ha? Yo'q. Endi xudo xohlasa bundan keyingi videolarimizda mana yonimizda Uzun tumani. Bir haftadan keyin mana shu ustalarimiz shu yoqni boshlashadi. Mana shu aksiya haqida, ro'yxatimiz haqida hammasini o'sha uyimizda yana bir haftadan keyin ma'lumot berib boramiz. Albatta, o'rtoqlar, bunaqa aksiyalardan birinchi bo'lib xabardor bo'lib borish uchun albatta Umid Rashidovda YouTube, Instagram, Telegram kanallarida doimiy kuzatib boring. Shunday. Undan tashqari o'zlarini rasmiy kanallari bor. Surxon Fasad. Fasad. Surxon Fasad YouTube, YouTube kanali. Telegram, Instagramda rasmiy kanallari. Shunday. Telegramda ham siz bemalol har qanday fasadlarni, fasonlarni ko'rib borib, o'zingizga tanlashingiz mumkin bo'ladi. Shunday. Mana kecha aytyaptilar, bitta derazaga yangicha fason qilgandik, gruppaga tashladik. Uy egasi mana telefon qilib, o'sha fasonga o'zgartirdi deyishyapti. Xuddi shunday kuzatib, obuna bo'lib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Biz mana Denovdagi xonadonni ham qisqacha ko'rsatib bordik. Agarda sizga bu uyni fasadi yoki Denovdagimi yo undan tashqari boshqa fasadlar, internetdan olingan fasadlar bo'lsa ham bemalol tashlab bersangiz Farqi yo'q. bo'ladi. Shu Umuman muammosi yo'q. fasonlar haqida yana bitta aytib o'tmoqchiman. Hozir bizda o'zi 2 yildan berimi, почти 3 yildan beri qilayotgan fasonimiz juda ko'p oq bo'lib ketdiku. Shunaqa. Oq qora hammaga yoqyapti ham. O'zi aslida oq qora o'zi azaldan shunday bir chiroyli rang bo'lgan, hech qanday joy tanlamaydigan. Keyin ham mana shu kuzatuvchilarimizda, shu klientlarimizda fikrlarini ham kutib qolardik, shu yana qanaqa ranglarda ishlash mumkin. Bersa, fikr bersa, misol, kuzatuvchilar yoki klientlar har xil fikrlar berib, yangiliklar haqida, misol, eshik derazalarni atrofiga ishlanadigan gullarimizni qandaydir o'zgartirishlar kimdadir bo'ladi, bir juda zo'r fantaziya bo'ladi, ideyalar bo'ladi. Shunday ideyalar bo'lsa ham qabul qilamiz, to'g'ri tushunamiz, yaxshi bo'lar edi. Chunki ko'proq oq qora ishlaganimiz uchun ayrim insonlarga yoqmay qoldimi deb Ya o'yladim. Endi shunaqasi ham bor. Lekin shu Lekin xonadon klientlarimiz egasi shuni aytadi. tanlashyapti, nima qilasiz endi. Ha, Tunikafon ham oqqa мокрый bo'lib qolgan hozir. Shunday, mana shu tunikafon ham shu Hamma trendga joy chiqib shunday. ketgan. Oqqa мокрый, chunki ko'zimiz ko'rib o'rganganda bu ranglarni. Endi hozir bu uyimizni ko'cha qismini bitta ko'rsatib o'ting, Umidjon, kadr qilib. Ko'chasi sal boshqacharoq fason, 3D Ko'chadagi fasonda. zo'r chiqdi u ham. 3D Ikki xil, fasonda. ha. Hozir Tashqi tomon 3D, ichkari oq va shu zo'rda. Shunday, shunday. Ko'zni og'ritmaydi, и chalg'itib. Ko'chadan kelgan boshqa, ichkari kirsa boshqa. Ichkari навес bo'lgani uchun ham yorug'roq bo'lishi uchun oq Kelgan qilganmiz. Mehmonlar ham o'zi uyda tomosha qilib, tomosha qilib chiqib ketadi shekilli. Shunday, shunday. Zo'r. Mana tunika fonni ham zo'r qilgan. Tunika fon qildirmoqchi bo'lganlarga ham o'zimizda ustalarimiz bor. Bor, Kuzatib ha, borsalar, tunika bir fon ikki kunda ishlari. Faxriddinni ham videolarini chiqaramiz. Hozir Surxondaryo bo'ylab uni ham bo'yniga qo'yamiz aksiyalarni. Qo'yganmiz ham, o'zi aksiya davom etyapti. Nasib bo'lsa. Buni garantiyalar haqida qisqacha bir aytsangiz. Garantiyalari bizda 10 yil garantiya. 10 yilgacha biron narsa muammo chiqsa, o'zimiz kelamiz, hal qilib beramiz. Hech qanday e'tiroz bo'lmaydi. Biz tomondan hech qanday yoki bo'lmasa yo'q, anavi manavi deydigan gaplar bo'lmaydi. Endi Hozirgacha mana 6 yil bo'layotgan bo'lsa, bironta e'tiroz bo'lgani yo'q. Xudoga shukur, hamma ishimiz yaxshi ketyapti. Bolalar manday qilib o'yib tashlasa, Endi unga hech kim kimdir kelib garantiya bermaydi. qasddan chuqalasa, bu betonni ham o'yaveradida. 10 yil garantiya и sifat darajasi bizda, har doim aytib o'tganmiz, российский texnologiyada ishlaymiz. Sifati bizda juda boshqacha. Zo'r. Biz keyin ham yana bitta narsani aytib o'tayin. Berayotgan aksiyamizda endi kimlardir o'ylashi mumkinda, sifat darajasini kamaytiradi, может, qanday beradi u aksiyani? Yo'q, biz aksiyani berganda biz katta daromad qilish uchun bermayapmiz. Sal ro'za oyida savob bo'lsin deb beryapmiz, lekin sifat darajasi tushmaydi, o'rtoqlar. Bundan yaxshi bo'lsa, yaxshi bo'lib ketaveradi kundan kun, lekin biz sifatni hech qachon tushirmaganmiz, tushirmaymiz. Xudo xohlasa. Xoh 80 ming bo'lsin, xoh 95 ming bo'lsin, shu sifat, shu sifat ishlanadi. Shunday. Sifatda 10 yil garantiya bor Ha, hammasi. Narxga talashish kerakda, keyin sifatni baribir Ha, shunday sifatda arzonmi, umuman qimmatmi, bizda lekin o'zgarish sifat bir bo'lmaydi. xil bo'lishi kerak. Xudo xohlasa, sifatni tushirganimiz yo'q. Yana ham sifatni oshirish harakatidamiz, oshirib boraveramiz kundan kun. Endi tajriba oshgandan keyin Shunaqa. sifat ham oshib ketaveradi. Ustalar ham zo'r bo'ladi. O'rtoqlar, bugun ko'p vaqtlaringizni olmaymiz. Qisqa videolarda Instagram va Telegramda chiqarib boramiz. Shunday. Ko'rib baho berasizlar. Kimga mana shunaqa mahsulotlarga xizmatlar bo'lsa, pastda nomerlar qoldiraman. Surxondaryo bo'yicha, hozirda Qashqadaryoga ham заказ lar bor и bu yog'i Tojikistongacha. Shunday. Ro'zai Ramazondan keyin esa Qashqadaryodan chiqaramiz. Agarda siz bizni Qashqadaryodan kuzatayotgan bo'lsangiz, qaysi tumaniga borib video chiqaraylik va qaysi tumanlardan ishlar, mashina chiqarishimizni xohlaysiz, Shunday. kommentariyada yozib qoldiring. Rahmat e'tibor uchun. To'lqin aka, sizga ham katta rahmat. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Ro'za Ramazon oyini hamma yaxshi o'tkazsin. Xudo xohlasa, Hammaga ungacha yaxshi kayfiyat, aksiyada ishtirok etib, nima deymiz, Foydalanib qolish. Foydalanib qolish kerak. Albatta. Rahmat hammaga Qo'shimcha e'tibor uchun. Daromad hech kimga Shunday. zarar qilmaydi. Rahmat e'tibor uchun, charchamanglar. Ro'zai Ramazonlarni yaxshi boshlab, chiroyli qilib o'tkazasizlar. Xursandchilik, bayramlar ko'p bo'lsin va mana shunaqa bayramlarda aksiya beradigan, xalqqa bir foydali mahsulotlarni yetkazib beradigan insonlar ko'paysin. Rahmat. Bo'ldi.